Assalomu alaykum. Efirda bunyodkorlik yo'lida ko'rsatuvi. Bugun Namanganda amalga oshirilayotgan yangilanishlarning ko'lami keng. Obodlikka yuz tutgan gullar shahrining qay bir manzilida bo'lmang, ana shu jihatlarning amaldagi ifodasini ko'rasiz. Ayniqsa, yangi ishlab chiqarish korxonalari faoliyati, istiqbolli loyihalarning amaliyotga bosqichma-bosqich tatbiq etilayotgani hududlar ko'rkiga ko'rk qo'shish barobarida iqtisodiy barqarorlikni ta'minlash, yangi ish o'rinlari yaratish, eksport salohiyatini yil sayin ortishiga xizmat qilmoqda. Bugungi dasturimizda Namangan viloyatidagi bunyodkorlik ishlari, ishlab chiqarish sohasidagi yangiliklar haqida hikoya qilamiz. Shu o'rinda ta'kidlash joizki, mamlakatimizda sanoatni rivojlantirish, modernizatsiya va diversifikatsiya qilish, yangi ishlab chiqarish korxonalari sonini ko'paytirish, mahsulot sifat darajasini oshirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Namanganda ham oziq-ovqat yo'nalishidagi korxonalar tomonidan ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar sifat jihatdan jahon bozorida o'z o'rnini topgan. Bugun dunyoning rivojlangan davlatlariga eksport qilinayotgan Chortoq mineral suvlari fikrimizga yaqqol misol. Yirik loyihaning 2-bosqichi kuchining ishga tushirilishi bayram tusini oldi. Bugun yer tubidan chiqayotgan shifobaxsh suv qadoqlanib, shu kungacha ko'plab xorijiy davlatlarga eksport qilinayapti. В 2019 году к нам приехал президент. Xabaringiz bor, 2019-yilda prezidentimiz korxonamizga tashrif buyurgan edilar. To'g'risi, bu biz uchun katta imkoniyat eshigini ochdi. Ularga korxona istiqboli bilan bog'liq rejalarimizni aytdik va yangi loyihalarni amaliyotga tatbiq qilish, yangi korxonani qurishga kirishildi. Avvalgi ishlab chiqarish obyektimiz 138 gektar maydonni tashkil etgan bo'lsa, yangisi 2.8 gektarni tashkil etadi. Imkoniyatlarimiz yanada kengaydi. Oldingi korxonada shisha idishga qadoqlash imkonimiz bo'lgan. Endilikda plastik qadoqlash imkoniyatimiz bor. Hozirda 12 ta davlatga mahsulot eksport qilinayotgan bo'lsa, yangi korxona faoliyati xorijiy davlatlarga eksport qilish hajmini yanada kengaytirmoqda. Qo'shma korxona 2 bosqichda mineral suv ishlab chiqarish uchun umumiy qiymati 18.6 million dollarga teng mablag' yo'naltirildi. Uning 10 million dollari korxonaning o'z mablag'i hisobidan, 3 million dollari esa bank krediti va 5.6 million dollari xorijiy investitsiya hisobidan amalga oshirilishi ko'zda tutilgan. Loyihaning 2-bosqichini hayotga tatbiq qilish natijasida korxonada yillik ishlab chiqarish hajmi 50 million donaga yetadi. Eksport salohiyati esa 8 million dollarga yetdi. Birinchi yillari ishlab chiqarish quvvatimiz yiliga 1 million, 1.5 million butilka bo'lgan bo'lsa, hozirgi kunga kelib yiliga 250 million, 350 million dona butilka qadoqlash imkoniyatiga ega bo'ldik. Albatta, yangi loyihaning hisobiga yurtimizda olib borayotgan mana bu yangi islohotlar bizga yangi imkoniyatlarni ochib berdi. Yangi ishlab chiqarish obyektimiz 2.8 gektar maydonga ega. Bundan 1.4 gektar maydon ishlab chiqarish binolari. Bu yerda 100 ortiq yangi ishchi o'rinlar tashkil etildi. 3 smena ish tashkil etish rejamiz bor. Yangi loyihani qurilish jarayoniga to'xtalsam, bu loyihamiz qiymati 16 million AQSh dollariga teng. Qurilish muddati 2 yilni tashkil etdi. Xorijdan zamonaviy uskunalarni olib keldik. Mana bu shu ko'rib turgan uskunamiz Italiya va Fransiyada ishlab chiqarilgan. Hozirda o'zimizni mahalliy yoshlar shu qurilmalarni ishlatishni o'rganib, mustaqil ravishda boshqarishyapti. Shu qurilmalarni o'rnatish davomida ularni o'rgatib, o'qitib, mustaqil ishlaydigan darajaga keltirdik. Yillik ishlab chiqarish hajmini taqqoslaydigan bo'lsak, biz mana shu yangi obyektimizni ishga tushirishdan avval yiliga 30-35 million butilka qadoqlagan bo'lsak, hozir shu yangi ishlab chiqarish obyektimizni ishga tushirish sababli yiliga 250-300 million dona mahsulot ishlab chiqarish imkoniyatiga ega bo'ldik. Yangi qurilish obyektimizda energiya tejamkor materiallardan foydalanilgan, ishlab chiqarish binolarimiz zamonaviy sandwich panellardan ko'tarilgan. Hozir birinchi bosqichini biz
yakınladık. Bundan taşkara yani üçte bozkuçumuz var. Bu loyakamızı yakınlaş 2026 yılı rejilaştırılgen. Şu zavod yeni iş başladık. Kurayırma devamı da bir yer okuş cereyanında bulduk. Şu zamanı işlep çıkış teknolojisini işletişi bulgen çıkıştık. Hamas avtomatlaştırılgan, kompyuterlaştırılgan, pençili tutdurmayapti. Mana asos zaman tayyor mahsulotni bloklab chiqarish meni vazifam. Ish o'rnimizda albatta xursandmiz. Yaqindagina davlatimiz rahbari tomonidan tarmoq va hududlarda sanoat mahsulotlari ishlab chiqarishni oshirish bo'yicha mavjud imkoniyatlar va yangi zaxiralarni safarbar etishga qaratilgan ustuvor vazifalarga bag'ishlangan videoselektorda Chortoq tumanida amalga oshirilayotgan bu boradagi ishlar haqida iliq fikrlar bildirildi. Bu tadbirkorlik subyektlarini yaratilayotgan sharoitlardan samarali foydalanib, mavjud imkoniyatlarni to'liq ishga tushirishda yanada izlanib mehnat qilishga undamoqda. Bu yıl bizning yil yakuni bo'yicha Chortoqimiz aholi jon boshiga 115% dan ortiq sanoat rivojlanishi, ya'ni xizmatlar sohasini rivojlantirish o'zimizga ko'rsatish qilib belgilab olganmiz. Biz mana Chortoq tumanimiz yil yakuniga qadar 350 milliard so'mdan ortiq sanoat mahsuloti ishlab chiqarishni ko'zda tutilgan. Zamon shiddat bilan rivojlanmoqda. Unga monand odamlarning ongu tafakkuri ham o'zgarmoqda. Yangilanishlar jarayoni har bir sohada yurtdoshlarimizni izlanishga, zamon talabi darajasida tashabbus ko'rsatib, mehnat qilishga undayotgani ayni haqiqat. Nafaqat markazlarda, olis manzillarda ham mana shunday zamonaviy ishlab chiqarish korxonalarining ishga tushirilayotgani hududlarni kompleks rivojlantirish, sanoat salohiyatini yanada oshirish, iqtisodiy barqarorlikni ta'minlash, investitsion jozibadorlikni oshirish borasidagi amaliy ishlar natijasi deyish mumkin. Eng ahamiyatlisi, bularning barchasi inson manfaatlari uchun xizmat qiladi. Keyingi 7 yilda mamlakatimizdagi ijtimoiy iqtisodiy islohotlar Namanganning tadbirkorlik sohasidagi imkoniyatlarini yangidan kashf etdi desak mubolag'a emas. Bugungi kunda soha viloyatning asosiy driveriga aylandi. Bu yillar mobaynida ayni yo'nalishdagi ishlab chiqarish korxonalarida eksport hajmi ortdi. Sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish esa 5.6% ga ko'tarildi. 2016 yilda sanoat korxonalari 2892 tani tashkil etgan bo'lsa, hozirda bu ko'rsatkich 5 mingtadan ortdi. O'tgan yilda ular tomonidan 18.2 trillion so'mlik mahsulot ishlab chiqarilgan bo'lsa, eksport geografiyasidagi kengayish ham bu boradagi imkoniyatlarga yaqqol dalildir. Keyingi yillarda Namanganda sanoat tarmoqlariga kiritilayotgan investitsiyalar natijasida eksport hajmi 3 barobarga ko'paydi. Yalpi ichki va sanoat mahsulotlari avvalgi yillarga nisbatan salmoqli ravishda o'sdi. Aytish o'rinliki, viloyat sanoatining o'sishi yangi bosqichga ko'tarildi. Gap eksportchi korxonalar haqida borar ekan, Kosonsoy tumanidagi mana bu ishlab chiqarish korxonasining bu boradagi o'sish sur'atlarini alohida ta'kidlash joiz. Mazkur jamiyatda turli to'qimachilik mahsulotlari ishlab chiqarish yo'lga qo'yilib, mingdan ortiq ish o'rni yaratilganini alohida e'tirof etish lozim. Ayni sa'y-harakatlarning pirovard natijasi sifatida korxona rahbari faol tadbirkor ko'krak nishoni sohibi bo'ldi. Bozor iqtisodiyoti sharoitida har bir tadbirkorlik subyekti raqobatga dosh beradigan biznes loyihalar asosida ish boradi. Shu ma'noda jamiyatda jahon bozoridagi talab va taklif asosida ish yuritilayotgani yutuqlar omili bo'lmoqda. Mahalliy xomashyo, 100% paxta ipidan tayyorlanayotgan, sifat va tashqi ko'rinishda xorijnikidan qorishmaydigan mahsulotlar xalqaro bozorda ham o'z o'rnini egalladi. Namuna kichik sanoat zonasida yer maydonini olib, 6 million AQSh dollari miqdoridagi investitsiya kiritilgan. Hozir investitsiyamiz to'liq bajarilgan bo'lib, bu yerda asosan trikotaj mahsulotlari ishlab chiqarish, to'qimachilik mahsulotlari ishlab chiqarish va ularni bo'yash, barcha shu klaster sifatida tarmoqlar bir-biriga uzli bog'liqlik bilan ishlab chiqarish yo'lga qo'yganmiz. Shu vaqtga qadarli jami 10 million AQSh dollaridan ziyod eksportni amalga oshirdi. 2022 yilda 20 million AQSh dollari eksportni amalga oshirgan bo'lib, bular asosan Rossiya, Belarusiya va MDHning boshqa davlatlari, Yevropa davlatlaridan Polsha davlatlariga eksportni amalga oshirgan. Bu yilgi eksport faoliyatimizni jami 30 milliongacha yetkazishni rejalashtirganmiz. Klaster faoliyatimizda hozirda shu mahsulotlarimizni o'zimizda bo'yashni yo'lga qo'yib, bo'yash seximizda texnologik uskunalarni montaj ishlari jarayonlari olib bormoqda hozirda. To'quv yo'lga qo'yganmiz, tikish o'zimizda bor, trikotajda mana hozirda
boya seximizni dastgohlari montaj ishlari amalga oshirilmoqda. O'tgan 2 yilda korxona o'z oldiga texnologiyani rivojlantirish vazifasini qo'ydi. Buning barobarida faoliyat kengaytirilib, texnik yangilash va qo'shimcha texlar faoliyatini yo'lga qo'yish hisobiga 500 dan ortiq yangi ish o'rni yaratildi. Hozirda korxona o'z yorlig'i bilan 30 dan ortiq import o'rnini bosuvchi va eksport bob mahsulotlar tayyorlamoqda. Bu korxonaning moliyaviy imkoniyatlarini kengaytirish, ishlab chiqarish salohiyatini oshirish borasida yangi loyihalar bilan bog'liq. Bugun Namangan viloyatida 70 dan ortiq kichik sanoat zonalari tashkil etilgan va tadbirkorlik faoliyati rivoji doimiy e'tibor markazida. Bu orqali yirik iqtisodiy va investitsiya loyihalari ro'yobga chiqmoqda. Kosonsoy tumanidagi namuna kichik sanoat zonasi bugun ana shu natijalarni namoyon etayapti. Mana bu mas'uliyati cheklangan jamiyatining ayni yangi fabrikasi uchun namuna kichik sanoat zonasidan 3 gektar maydon yer ajratilgani va bu yerda qad rostlagan korxonada yuzlab xotin-qizlarning bandligi ta'minlangan. Mana shu korxonani ochilgani biz ayollar uchun yaxshi bo'ldi. Bu yerda temir daftarda turadigan, ayollar daftarda turadigan kam ta'minlangan oiladagilar ish bilan ta'minlandi. Maoshlarimizni o'z vaqtida olyamiz. Biz ishli bo'lganimizdan, oilamizga daromad kirgizayotganimizdan juda ham xursandmiz. Dar haqiqat, bugun yurtimizda tadbirkorlik va ishbilarmonlik muhiti kun sayin yaxshilanib, ular iqtisodiy islohotlar ko'lamida munosib o'rin tutayapti. Namanganning yirik iqtisodiy va investitsiya loyihalaridan biri bo'lgan Barkamol Avrod yoshlar kichik sanoat zonasida ham yosh tadbirkorlar tomonidan faoliyati yo'lga qo'yilgan korxonalar bugun ichki bozorni sifatli mahsulotlar bilan to'ldirishda va eksport imkoniyatlarini kengaytirishda muhim omil bo'lyapti. Ushbu kichik sanoat zonasida 46 ta loyiha amalga oshdi. Buning hisobiga 6470 ta yangi ish o'rni yaratildi. Loyihalarning umumiy qiymati 612.3 milliard so'm bo'lib, buning 575.8 milliard so'mi tadbirkorlar mablag'i va 36.5 milliard so'mi bank kreditlarini tashkil etadi. Quvvatlarda 145.2 milliard so'mlik mahsulot ishlab chiqarilib, 2.5 million dollarlik mahsulot xorijiy davlatlarga eksport qilinishi ko'zda tutilgan. Mana bu korxona ham ana shulardan biri. Avvallari ijara binolarda faoliyat yuritgan jamiyat ishchilari bugungi kunda zamonaviy binoga ega bo'lib, o'z mahsulotlarini eksport qilishni yo'lga qo'ydi. Asosan erkaklar poyafzali ishlab chiqarishga ixtisoslashgan jamiyat innovatsion texnologiyalarni amaliyotga joriy etish orqali rivojlanmoqda. O'z brendiga munosib ravishda oyiga 5000 juft mahsulot yaratish quvvatiga ega korxonada bugun shu hududdan ko'pchilik aholining bandligi ta'minlandi. Bizga Barkamol avlod kichik sanoat zonasidan 29 yer ajratishdi. Biz bu yerga ishlab chiqish binoni barpo etdik. 45 milliard so'mlik loyiha ishlarini amalga oshirdik. Biz asosan texnologiyalarni Turkiya davlatidan olib keldik. Ishchi o'rnimiz hozirgi kunda 157 nafarga yetdi. Xudo xolisi yana qo'shish niyatlarimiz bor. 150 xil model ustida ishlayapmiz. Asosan zamonaviy, hozirgi kunda bozorga oldi, urf bo'litgan dizaynlar chiqishda davom etdi. Tadbirkorlik izlanish, yangilikka intilish degani hamdir. Shu ma'noda mazkur sanoat zonasida tadbirkorlar faoliyati bir-birini takrorlamaydi. Mana bu ishlab chiqarish korxonasi bu yerda zamonaviy ko'rpa, yostiq ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydi. Natijada eksport ichki bozorga import o'rnini bosuvchi mahsulotlar yetkazib berish yo'lga qo'yildi. Bugungi kunda Namangan shahrida ikkita kichik sanoat zonasi tashkillashtirilgan bo'lgan bo'lsa, kam ta'minlangan oilalarni, ayollarni ish bilan ta'minlash va o'sha yerdagi iqtisodiy, ijtimoiy muhitni yaxshilashga qaratilgan edi. Buning natijasida bugungi kunda shu kichik sanoat zonasida 6500 ta ish o'rinlari yaratilib, bugungi kunda shu atrofda kichik sanoat zonasida infratuzilmalarni juda katta miqyosda barpo etildi. Ya'ni kichik sanoat zonasining atrofida maktab, bog'cha, bolalar o'yingohi, sport maydonchalari, stadionlar, oshxona, milliy taomlar, xullasi insonga kerak bo'lgan barcha qulayliklar yaratilib, kichik sanoat zonasidagi korxonalar barpo etildi. Mavzuni Namangan shahridagi mana bu mas'uliyati cheklangan jamiyati korxonasi misolida davom ettiramiz. Jahonning rivojlangan mamlakatlaridan keltirilgan texnologiyalar o'rnatilgan jamiyatda erkaklarning turli mavsumga moslangan ustki kiyimlari ishlab chiqariladi. Oyiga 15000 donadan ortiq ko'ylak, 2000 donadan ortiq kurtka va paltolarni ishlab chiqarish quvvatiga ega korxona qo'shni davlatlarga eksportni ham amalga
amalga oshirmoqda. Korxonamizga Turkiya texnologiyalarini o'rganganmiz. İş o'rinlarimiz 100 ta ravishda ish o'rin yaratganmiz. Hozirgi kunda ishimiz kengaytirgan holatda yangi hayot kichik sanoat zonasidan ham yana kichik tarmoqimizni yo'lga qo'yapmiz. Eksportli Qozog'iston, Qirg'izistonga, Tojikistonga mindaqada hozir harakat qilyapmiz. Hozirgi holatda shartnomalar bilan ishlayapmiz. Rossiyaga ham ishlab chiqarib, o'sha Rossiyaga eksport qilishni yo'lga qo'yish harakatini qilamiz. Bugun respublikamiz prezidentining 2030-yilgacha taraqqiyot strategiyasi doirasida belgilab berilgan yo'nalishlardan biri tadbirkorlik sohasiga qaratilayotgan e'tibor aholi bandligini ta'minlash, viloyatning eksport imkoniyatlarini kengaytirishda o'ziga xos ahamiyat kasb etmoqda. Tadbirkorlik faoliyatining har tomonlama qo'llab-quvvatlanib, emin-erkin rivojlanishi uchun yaratilayotgan huquqiy asoslar bu boradagi larga zamin yaratmoqda. To'raqo'rg'on tumanidagi mana bu korxona faoliyatini ko'p yillar avval boshlagan. Qiyinchilik va muammolar ham bo'ldi. Tinimsiz mehnat, izlanish va sabr-toqat bugun kichik korxonaning yirik eksportchi korxonalar safidan o'rin olishida muhim omil bo'ldi. Tadbirkor davlatimiz rahbarining mamlakatimizda tadbirkorlik faoliyati uchun keng yo'l ochib bergani, har tomonlama qo'llab-quvvatlanayotganidan kuch olib, yirik loyihalarni amalga oshirdi. Dastlabki vaqtda korxona mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlari eksportni amalga oshirgan bo'lsa, keyingi 3 yilda Markaziy Osiyo hamda Yevropa davlatlariga eksportni yo'lga qo'ydi. Bundan 2 yil avval Bekobod mahallasidagi foydalanilmay yotgan sobiq shirkat xo'jaligi binosi unga nol qiymatda berilgach, investitsiya shartlarini to'la bajarib, mingdan ortiq ish o'rnini yaratdi va bu yerdagi xotin-qizlarning aksariyati ijtimoiy daftarlarda turuvchi ayollardir. Trikotaj mahsulotlari, bolalar va kattalarning ustki kiyimlarini ishlab chiqarishga ixtisoslashgan korxona eksport uchun zarur bo'lgan xalqaro sertifikatlarni qo'lga kiritgan. Bu imkoniyat va intilishning natijasi. Zero bugun tadbirkorda maqsadlar yangi, shijoat va rejalar yangicha. Hozir mana shu yerda 1200 ta ishchi ishlayapti, ikkala fabrika bo'lib. Ilgari tadbirkorlik qilganmiz, lekin doim qo'rquv asosida yurganmiz. Qaydan tekshirib qoladi, nima bo'ladi deb. Prezidentimizni yo'l ochib berganlarga hozir prezidentimizdan kuch olib, bundan ham qattiq ishlaymiz. Yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasining asosiy yo'nalishlaridan biri tadbirkorlikdir. Bugun viloyatimiz tumanlarida tadbirkorlar soni ortib borayotgani, ichki bozorni sifatli mahsulotlar bilan to'ldirish va eksport salohiyatini ortishida keng imkoniyat yaratmoqda. Biz mana shu korxonaning ochilishidan rosa hammamiz mamnunmiz. 200 tadan oshiq ayollar mana shu yerda ishlab xizmat qilyapti. Birinchi kelganimda mana men ham tikishlarni bilmas edim. Mana ustozlarimizga biriktirildim. Mana chiroyli qilib meni o'rgatishdi. Mana endi katta chevar bo'lib mana shu korxonaga xizmat qilib, zamonaviy tikuv mashinalarida ishlayapman. Korxona yiliga 300 ming donadan ortiq 60 turdagi trikotaj mahsulotlari ishlab chiqarish quvvatiga ega. Zero bugun tumanning tadbirkorlik sohasidagi salohiyati, ishbilarmonlik muhitidagi o'ziga xos jihatlar trikotaj mahsulotlari ishlab chiqarish yo'nalishida ham bo'y ko'rsatayapti. Ishlab chiqarish tarmoqlari kengayib, sanoatda yangi innovatsion loyihalar samarasi namoyon bo'lmoqda. Hozirda jamiyat o'z brendiga munosib ravishda 3-chi chorak yakuni bilan belgilangan 10 million AQSh dollari miqdori dagi eksport rejasini amalga oshirdi. Bu yurtimizda aholi bandligini ta'minlash, yirik ishlab chiqarish loyihalarini ro'yobga chiqarish borasidagi ko'lamli islohotlarning samarasidir. Xulosa o'rnida ushbu bunyodkorlik ishlari O'zbekistonning buguni va kelajagi uchun qo'yilgan muhim poydevordir. Ushbu dastur tub mohiyati zamirida bot takrorlash zarur. Aholi turmush tarzini yaxshilashdagi ezgu maqsad mujassam. Bunyod etilayotgan, obod bo'layotgan ushbu mahallalar umuman bunyodkorlik ishlarimiz xalqimiz manfaatlariga yanada to'liq xizmat qilishi uchun qolaversa ushbu inshootlar mamlakatimizning ko'rkiga ko'rk bag'ishlashi shubhasiz. Zero obodlik ko'ngildan boshlanadi. Biz esa xuddi shu nuqtada dasturimizni yakunlaymiz. Xayr, omon bo'ling.